O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Dildora Niyozovani sevimli shogirdlari deya e'tirof qilingan Sarvinoz xonim Ro'ziyeva bugun davramizni badiiy qismini albatta san'atkorlarimiz bilan birgalikda olib boradilar. Kelinglar, navbatni Sarvinoz xonim Ro'ziyevaga bersak, ularning chiroyli kuy qo'shiq sadolari ostida davramizni davom ettirsak. Bor gaplarni qo'yaylik mayli to'y iziga. Navbat beraylik o'zbek yulduziga. Sarvinozxon kuylaganda bo'yin egadi gullar, Sarvinozxon kuylaganda quloq tutar bulbullari. Bugun qo'liga olib sozini kuylaganda zamonni barchamizni lol qoldirar o'zbegimning farzandi. Marhamat san'atkorlar. Avvalambor assalomu alaykum, hammaga xush kelibsizlar deymiz. 2 yoshga baxt, saodat tilaymiz. Xudo xohlasa, keyingi yil farzandlarni ham to'ylarida xizmat qilish nasib qilsin. Shuhrat aka, Doniyor aka, to'ylaring muborak bo'lsin deymiz. Farzandlaringiz baxtli bo'lsin. Bugungi qo'shiqlarimiz hammasi sizlar uchun.
bozorlarda azorlarda qolib ketgan bozorlarda bozorlarda qolib ketgan g'amim deya tolib ketgan xorib ketgan go'zal onam bor mening onam bor